Bugungi kunda sovutish vositalari, xususan konditsionerlar bilan jihozlanmagan ishxona yoki uyni uchratish qiyin. U yoz jaziramasida kishini beholikdan, issiq harorat tufayli yuzaga keladigan turli bosh og'riqlardan asraydi. To'g'ri lozim, lekin bir narsa hisobga olish kerak. Shifokorlar konditsionerning salomatlikka zararli xususiyatlari haqida ham turli fikrlar bildirib kelishadi. Qaysidir mutaxassis chaqaloqlarda ushbu maishiy texnika vositasi ko'plab salbiy oqibatlarni keltirib chiqaradi desa, yana kimdir uning yosh bolalar uchun foydali taraflari borligini ham ta'kidlaydi. Mazkur savolga aniq javob topish maqsadida hamkasbimiz Sadoqat Rashidova mutaxassisga yuzlandi. Bir qarashda rohati jon tuyuladigan ushbu texnika yozning jaziramali kunlarida bizning asosiy tayanchimiz hisoblanadi. Odatda yosh bolalar bilan bir qatorda yoshi katta insonlar ham jaziramali kunlarda qiynalishadi. Xo'sh, bunday paytlarda ota-onalar nimalarga e'tibor berish kerak? Keling, dastlab biz ularning fikrlari bilan o'rtoqlashamiz. Ona sifatida shuni ayta olaman. Shaxsan men bolalarimni yoshligidan ana shu yengil kiyimda bo'lsa ham yoz mavsumida sovuqroq haroratga o'rgatganman. Menimcha immunitetni qaysi bir jarayon o'rgatsiz, ushbu holatga ko'nikish hosil bo'ladi-da. Shuning uchun konditsionerni zararini mutaxassislar aytishadi, albatta, lekin men shaxsan men bolalarimni juda ham o'rgatganman, ular yaxshi ko'rishadi. To'g'risini aytganda, bunaqa yozni issiq kunlarda konditsionerdan ko'pchilik aholi foydalanyapti menimcha. Lekin uyda yosh bolasi bor yoki keksa qariyalarimiz bor, uylarda tavsiya qilmagan bo'lardim. Sababi konditsionerda inson salomatligi uchun birozgina menimcha salbiy ta'sir qilishi mumkin, shamollashga olib kelishi mumkin, agar gradusni balandroq qilsak. Shu sababdan ventilyatordan foydalangan afzalroqmi deb o'ylayman. Shaxsan bu meni fikrim. Endi hamma narsani tabiiy bo'lgani yaxshida. Masalan, men ham bola tarbiyalaganman. Bir nechta masalan, konditsioner mayli, ventilyatordan foydalanmaganman, lekin bolalarim xudoga shukr sog'-salomat katta bo'ldi. Iloji boricha tabiiylikdan qolish kerak emas. O'sha vaqtida aylantirish kerak, o'sha kun issiq paytlari ko'chaga yurish shart emas, yosh bolalar ham, hattoki o'sha yosh kattalar ham uyda qalin parda bilan to'silgan uylarda o'tirib, bir dam olib, soya salqin bo'lganda chiqqanda ham hech muammo bo'lmaydi. Darhaqiqat, issiq havo hammaga har xil ta'sir qiladi. Shu sababli chaqaloqlar yig'laydi, yomon uxlaydi va ovqatdan bosh tortadi. Odatda bolaga ziyon yetadi deb ota-onalar sovutish vositalaridan foydalanmaydi. Bu qanchalik to'g'ri? Chaqaloq bor uyda ham tavsiya qilinadi bu narsa. Me'yorga talab qilish, shu chilla davrida, u chilla deb qo'yibdi. Chilla davrida etiklik ayniqsa issiq paytda suvli deydi, toshib ketdi deydi, tana harorati, chunki bolalarda ozgina termoregulyatsiya jarayoni murakkabroq bo'lgani uchun ba'zi vaqtlar o'sha tashqari suv bo'lsa bola ham ismalab qolgandek bo'lishi mumkin. Iloji boricha men aytgan narsa, shu kuniga 2 marta o'sha cho'miltirib, parhezlarga ham rioya qilish kerak. Endi yana bitta shunaqa holat bor. Masalan, bola kuchli terladi. Nafaqat bola, katta odam ham terladi. Muzdek sovutilgan xonaga yugurib kirdi. Mana shunaqa holatlarda u bolani ham bo'lsin, kattalarni ham bo'lsin, kasal bo'lish ehtimoli kattaradi. Ko'payadi, ya'ni. Mana agar shamollab turib bir pnevmoniyalar bilan yoki bronxitlar bilan kelgan kasallarni so'rasangiz, aytadiki, mana yaqinda bir holat bo'ldi, shunga o'xshash holat. Bemorimizga aytdilarki, bir o'tirish yig'im bo'lib qoldi. Konditsioner tagida o'tirib qoldim. 3 soat o'tirganim o'zi kifoya bo'ldi deydi. Ertasi kuni o'zi surunkali kasalliklar bor, nafas yo'lda bu narsa qo'zib keldi. Aslida yozgi shamollashlarga ko'pincha odamning o'zi sababchi bo'ladi. Masalan, tashqarida issiq havoda terlab, so'ng muzdek xonaga kirib olamiz. Iliq suvda yuvinib chiqqach, yelvizakli xonada o'tiramiz, uxlaymiz. Sovutish vositalaridan chiqayotgan havo esa quyidagi holatlarga sabab bo'ladi. Mashinaga ham o'tirib olib, oyna hamma yonini yopib, konditsionerni maksimal darajaga to'g'rilab ketish. Mana mashinadan keyin ham shamollashlar yoki turli nevralgiyalar, o'sha sovuq havoning ta'siriga, o'sha qo'rg'onlar ichidagi nerv shamollashi yoki boshqa nevralgiyalar, bo'yinlari qishib qolgan holatlar ham bo'lganda, shuning uchun bu narsalarga ham rioya qilish kerak. Odam qizib keldim hech qachon. Iloji bo'lsa o'sha xona haroratidagi suv ichiladi birinchi. Muzdek suvni ichib ham bo'lmaydi birdaniga. Bitta yengilgina dush qilinadi, ana keyin adaptatsiya jarayoni sekingina boradi. Xo'sh, sovutish vositalaridan muntazam foydalanadigan uy bekalari va ofis xodimlari nimalarga e'tibor berish kerak? Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham mo'tadil bir ma'lum bir haroratlarni tavsiya qiladi. Ya'ni bu 23 dan 25 darajagacha, 26 darajagacha harorat bu mo'tadil hisoblanadi, xonadagi harorat. Ana endi bu degani maksimal shu darajani ushlab turishga harakat qilish kerak degani. Shunaqa holatlar borki, odamlar kun bo'yi shu konditsionerning tagida, shu sovutgichlarning tagida
o'tirishadi, o'sha shamolni o'ziga to'g'rilab qo'yibdi. Keyin ma'lum bir vaqtdan keyin bir kuchli shamollash yoki o'sha pnevmoniyaga o'xshagan holatlar bilan kelishgan yoki murojaat qilishgan paytlari ham bo'ldi. Shuning uchun ham bunga biz tavsiya qilamizki, iloji boricha me'yorida foydalaninglar, to'g'ri foydalaninglar. Hech qachon odamni o'ziga qaratib qo'yish kerak emas bu narsani. Sovutish vositalari o'z vaqtida tozalanmasa, filtrlar to'ladi va havo tozalanish o'rniga ifloslanadi. Bu esa virusli va o'tkir respirator kasalliklarining sababchisi bo'ladi. Doimo sovuq havo oqimini his etish immunitet pasayishiga olib keladi. Buning natijasida esa kishi tez-tez shamollaydi. Shu sababli har qanday texnikadan unumli va samarali foydalanish kerak. Sadoqat Rashidova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.